Assalamu alaikum dostlar, sizler bilan Shot Vlogs. Yangi video rolga xush kelibsiz. Dostlar, ushbu video roligimiz yana kunman muammosi bo'lgan va barcha davlatlarni muammosiga aylanib borayotgan koronavirus haqida. Dostlar, bu ma'lumotlar Moskva shahriga tegishli bo'lganligi uchun bu video rolikni chiqaryapman. Unda video rolikni boshladik. Daryo.uz'ni xabarlarini kuzatib boryapman dostlar. Ya'ni bitta koronavirus emas, oddiy shu xabarlar, yangiliklar haqida kuzatib borayotgan paytim shu narsaga ko'zim tushdi do'stlar. Va bu meni e'tiborsiz qoldirmadi. Shu uchun bu videoni chiqaryapman do'stlar. Moskva shahrida 24 nafar rossiyalik kasalxonaga yotqizildi koronavirus sababli deya xabar bermoqda Daryo.uz. Moskvada koronavirus yuqtirib olgan bemor bilan muloqot qilgan 24 nafar odam karantinga olindi. Bu haqda shahar meri Sergey Sobyanin ma'lum qilgan. Shahar merining ma'lum qilishicha, Moskvada kasallik aniqlangan birinchi kishi bilan aloqada bo'lgan 24 kishi kasalxonaga yotqizilgan. Ular bemorning 6 nafar qarindoshi, 5 nafar do'sti hamda u bilan Italiyadan bitta reysda uchib kelgan 13 kishi hisoblanadi. Bundan tashqari yana 83 kishi karantinda joylashtirilgan. Zarur bo'lganda infeksiya tarqatuvchisi bo'lgan odamlar bilan muloqot qilganlar, izolyatsiya qoidasini buzganlar doimiy tibbiy nazoratda bo'lish uchun sanatoriyalarda joylashtirildi. Sanatoriyalarda qulay sharoitlar, 4 mahal ovqat, karantin talablariga mos qulayliklar yaratilgan deya xabar bermoqda Moskva meri Mos Sobyan. Shuningdek, u koronavirus pnevmoniyaga chalingan barcha bemorlarda tekshirilayotgani va bu infeksiyaning o'ta og'ir formasi ekanligini qo'shimcha qilgan. Ular davolash uchun maxsus korpuslar ajratilgan. Koronavirus bo'yicha vaziyat nazorat va monitoring qiluvchi bosh vazir o'rinbosari Tatiana Galiko rahbarlik qilayotgan tezkor shtab 2 mart kuni poytaxtga Italiyadan qaytib kelgan fuqaroda koronavirus qayd etilganligini tasdiqlagan. U Rossiyada 23 fevralda kelgan Podmoskovayaga borgan, so'ngi o'tkir respirator virusi infeksiya shikoyati bilan shifokorga murojaat qilgan. Keyinchalik uning koronavirus keltirib chiqargan pnevmoniya bilan hastalanganligi aniqlangan deya xabar bermoqda Daryo.uz. Tasdiqlanmagan ma'lumotlarga ko'ra, bemor Rossiya futbol ittifoqi xodimi David Buro bo'lishi mumkin. Tezkor shtab ushbu ma'lumotni tasdiqlamagan, lekin inkor ham etmagan. Avval Moskvada koronavirus sababli ish beruvchilarga o'z xodimlarining tana haroratini tekshirish tavsiya qilinayotganligi, ommaviy ravishda aholini tana haroratini o'lchash boshlanganligi xabar berilgan. Italiyadan Moskvaga qaytgan Rossiya fuqarosi David Buroda koronavirus aniqlangan va Rospotrebnadzor ushbu ma'lumotni tasdiqlagan deya xabar beradi Daryo.uz. Dostlar, bu videoni chiqarishimdan maqsad Rossiyada yurgan o'zbek vatandoshlarimizga ushbu ma'lumotni yetkazib qo'yish va ularga ehtiyotkorlik darajasini oshirishni maslahat beraman dostlar. Dostlar, sizlar bilan doimgidek Shot Vlogs kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'omon bo'ling.